2018 Gentra avtomobili o'rtoqlar ko'rib turganmiz. 1-2 aka bu. Birinchi pozitsiyasi 2018 kraska radmi? Kraska top toza, bir tomchi kraska yo'q. Tak, qancha yurdi aka? 60 ming yurgan motorlar ochiqsiz. 4-chi pogonli metan bor bunga ham. ABS tormoz. Konditsionerlar yaxshi ishlaydimi aka? Zo'r ishlaydi, chotki. Balolarimiz o'rtoqlar. Holati yaxshi protektorlari hali ancha xizmat qilib beradi. Aka bu yopib qo'ygansizmi? Mijgar pultlari bor adashmasam. Rezin tashlangan oyoqdagi chexollar yo'q, bar. Magnitofon o'ziniki. Yurgani boya aytdim, 60 dedim, adashmasam. Mana damkrat kulyuz zapaska temir metan. Mashina ko'rsatsa yopib. Hamma joyini ko'rsatdim buni. Aka narxi necha pul ekan? 10 ming deb tekis ko'kiga. Kami bor. Bozor so'radim aka. Oxirini aytdingizmi? 10 ming oxiri. Varant barterchagi? Bor. Ikkalasi ham? Varant ham bor, barter ham bor. Kredit, avto kredit, lizing hamma narsa bor. Telefon nomeringiz aka? 98. 98lik? 170 0775. 1 yil ham beraverasizmi varantga? Farqi yo'q umuman. 3 yilgacha ham beraverasiz, gap yo'q mana. O'rtoqlar telefon qilib, savdo qilib olishlaringiz mumkin. Navbatdagi Cobalt avtomobilimiz o'rtoqlar 2019 40 ming yurgan mashin, ikkinchi pozitsiya adashmasam, ikkinchi pozitsiya mashina. Yurgani 40 ming. Kraska yo'q aka, umuman toza mashina. Charm xov yumshoq balonlar bosilgan ekan degan. 1.5 litr motorda konditsioner, ABS tormoz, yoqilg'isi metan 4-chi pokolenie. Kortej sigla balonik elektronika bo'ladi. Ikkinchi pozitsiyaga polik yo'q, rezinlar tashlangan, sidina salofan bar. Magnitofonlari o'ziniki 40900 km yurgan. Kalta o'zingizdami aka? Bagaj shuni bosib yuborasiz. Ak, yangida turibdi 2019. Charm qo. Yangi turdi yumshoq balon. Zapaskalari ham yangi, ideal holatda turibdi. Bagaj qismi ham 100 talik temir metan. Bu endi tushib ketaveramiz. 100 talik ham metan? 90 talik. 4-chi pokolenie. 4-chi pokolenie. Ha, ko'rsatdim. 19. 105 kam bor, ha? Narxi 105 turib degas, kami bor. Bozor so'radim aka. Qanchaga chiqdi sir bo'lmasa aka? 100 millionga bermadingiz, ha? Variant barter kelishamizmi aka? Barter. Barter bor faqat, qolgani naqdga. Telefon nomeringiz? 93lik 909 2444. Telefonlashib o'rtoqlar savdolashib olishlaringiz mumkin. O'rtoqlar Cobalt avtomobil 2019 kraska toza. Mashina 2-chi pozitsiya. Kraska radnoy, biron joy kraska yo'q. Faqat mana shu yerga qirib o'tib ketilgan joyi bor ekanda, bu feriga. Balonlar yangi turibdi. Mashina qancha yurdi aka? 40 ming yurdi. Yurganlar 40 ming, 1.5 litr motor, yoqilg'isi 4-chi pokolenie metan, konditsioner, ABS tizimlari bor. Hiç kanak yamçılığı yok ha, gel bir kere. Hiç kanak yamçılığı yok. Tort dişi sigle pardon, ilk turan ki bula, ikinci pozisyonu maşını. Çıxol poli krizin işten saklingen yok hazırca, barbar. Yürgeni 40 min, uçup olu hız. Kaltı uzizlama ki? Kaltı. Şerden.
tek. Ahiretleri. Bagajı da açıp koyduk. Mana bu temir metan 4-chi paketlar. Ha bu kulishlar yo'qolib qolmasin, shuni ochmaylik mayli. Aka necha pul ekan narxi? Assalomu alaykum. Aziz qardaşlar, rahmat. Nexa Pixel olmayapsiz? Tushir keldim Nexalar. O'tib boryapti, bo'ldi. Xo'p, bo'ldi, bo'ldi. O'tamas. 10 ming kami bor-a? Bozor so'radimi? Ha? Bozor nechta so'radi? Hali dangal so'ragan yo'q-a? 10 ming chiroyli qilib kelishtirib berasiz. Varant barteraga? Ko'ryapsizmi? Yarmini bersa, 1 yil qilib berasizmi varant? Taxminan 6 oy. Ko'p 3 oy-a? Telefon nomeringiz? 90lik 867 2'de 75. Ha? 75-71. Ha, 75-71. O'rtoqlar telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin. 2017 Gentra avtomobili o'rtoqlar. Yil 2017. Mashinalar Yevro tumani paralari bor. Bronjoy kraska bormi yo'qmi? Radnoy kraska yo'q, top-toza. Ha? Balonlar holati yaxshi, yangi turibdi. Kalpe. Motor qismini ko'rsataylik qani. Kraska radnoydi, top toza. Motorlari ham kulish tegmagan, adashmasam o'rtoqlar. Economizer. Abestormiz yo'q, mashinaga konditsioner bor. 1 evromi? 1 evro. Qancha yurdi? Yurgani 32. 32 ming yurgan. Sirenalar sal qanda turibdi. Bagaj ochdim. Bo'sh bo'ldi, ochdim. Gaz qo'yilmagan, umuman. O'zimiz bazagacha bor, bazaga chiqgan. Necha pul so'rayapsiz? Nima? Ha. 110 deyapman. 110 kami bor-a? Kam bor. Bozor necha qildi? Bozor endi sekret saqlay shuni. Ha, bu yoqda endi telefonda batafsil. Yo'lga qilib berasiz chiroyli qilib. Hali qilib beramiz. Variant barter kelishsa bo'lam? Variant bo'lib qoladi. Bo'lib qoladi, chiqursin-a telefon qilib. Telefon nomeringiz? Telefon nomerim 97lik. 97lik 302 302 323. Ha, 323 1946. 1946. Qayerdagi mashina? Qarshi shahardagi mashinasi o'rtoqlar, bemalol kimgadir ma'qul kelgan bo'lsa, mashina radnoy, telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin. O'rtoqlar, Captiva'ni ko'raylik qani, 2015 3 plus o'rtoqlar. Captiva 2015. Bir qator ko'rsatib o'ramiz buni ham. Aka, biron joy kraska bormi yo'qmi? Kraska yo'q-a, toza. Jemchuk, adashmasam rangi mashinani. 8 diski, razmerlari 18lik. Mashina kojinli. Kojachi, nimalari, sirenalari, hamma joy. Avtomat korobka. Tak, bu narsani chuqurlab tanlamaylik. Qancha yurgan dedi? 40. 43 ming yurgan, ha? Tepalari, luklari bor. 2015, 43 ming yurgan ekanda. Sensorni, parktroniklari joyida. Thank you.
Aka motor 2.4 mi 3.2 mi? Motor bo'ladi da bular. 3 mi? 3 motor. Narxi nechta bo'lgan? 20 mingdan. 20 ming kami bor. Bozor qancha qildi? Hali narx qilgan yo'q. Variant barter kam bormi? Variantga ham barterga ham bo'laverar. Telefon nomeringiz? 93-935 77-07. Yarmini bersa 1 yil qilib berasizmi aka? Variantmi? Ha. Kelishasiz, o'rtoqlar bemalol telefon qilib, mana shunday kelishib savdolashib olishlaringiz mumkin.